Assalomu alaykum aziz do'stlar. Navbatdagi 124-chi darsimizga xush kelibsiz. Tayyor bo'lsangiz, darsimizni boshladik. Demak, biz siz bilan birgalikda amaliyotga o'tamiz va mavzu yuzasidan misollarni navbatma-navbat tarjima qilib chiqamiz. Tarjima qilamiz. Men bu haqida o'ylashni xohlamadim. Men xohlamadim. I didn't want o'ylashni. To think bu haqida about it. Men bu haqida o'ylashni xohlamadim. I didn't want to think about it. Biz buni xohlamadik. Biz xohlamadik. We didn't want buni it. Biz buni xohlamadik. We didn't want it. Men kecha u yerga bormadim. Men bormadim. I didn't go u yerga the kecha yesterday. Men kecha u yerga bormadim. I didn't go there yesterday. O'g'il bolaga nisbatan u futbol o'ynashni xohlamadi. U xohlamadi. He didn't want o'ynashni to play football. Futbol. U futbol o'ynashni xohlamadi. He didn't want to play football. Biz boshqa narsalar haqida suhbatlashdik. Biz suhbatlashdik. We talked haqida about boshqa narsalar other things. Biz boshqa narsalar haqida suhbatlashdik. We talked about other things. Men u narsalar haqida o'ylashni xohlamadim. Men xohlamadim. I didn't want o'ylashni to think u narsalar haqida. Haqida. About u narsalar, those things. Men u narsalar haqida o'ylashni xohlamadim. I didn't want to think about those things. Men bu mavzuni muhokama qilishni xohlamadim. Men xohlamadim. I didn't want muhokama qilishni to discuss bu mavzuni this topic. Men bu mavzuni muhokama qilishni xohlamadim. I didn't want to discuss this topic. O'g'il bolaga nisbatan u bu pullarni ishlab topmadi. U ishlab topmadi. He didn't earn bu pullarni this money. U bu pullarni ishlab topmadi. He didn't earn this money. Bu menga yordam bermadi. Bu yordam bermadi. It didn't help menga me. Bu menga yordam bermadi. It didn't help me. Men buni aytishni xohlamadim. Men xohlamadim. I didn't want aytishni buni. To say it. Men buni aytishni xohlamadim. I didn't want
to save it. Sözlerini qaytaramiz. I didn't want to think about it. We didn't want it. I didn't go there yesterday. He didn't want to play football. We talked about other things. I didn't want to think about those things. I didn't want to discuss this topic. He didn't earn this money. It didn't help me. I didn't want to say it. Devam etmemiz. Tercüme qilamiz. Ular baxtli yashashmadi. Ular yashashmadi. They didn't live baxtli. Happily. Ular baxtli yashashmadi. They didn't live happily. Men qo'pol so'zlarni ishlatishni xohlamadim. Men xohlamadim. I didn't want ishlatishni to use qo'pol so'zlarni rude words. Men qo'pol so'zlarni ishlatishni xohlamadim. I didn't want to use rude words. Menga bu fikir yoqmadi. Menga yoqmadi. I didn't like bu fikir, this idea. Menga bu fikir yoqmadi. I didn't like this idea. Bu shunday qiziqarli tuyulmadi. Bu tuyulmadi. It didn't seem shunday qiziqarli. So interesting. Bu shunday qiziqarli tuyulmadi. It didn't seem so interesting. Men qiz bolaga nisbatan uni o'tgan hafta ko'rmadim. Men ko'rmadim. I didn't see uni her o'tgan hafta. Last week. Men uni o'tgan hafta ko'rmadim. I didn't see her last week. Bu sodir bo'lmadi. Bu it sodir bo'lmadi. Didn't happen. Bu sodir bo'lmadi. It didn't happen. Qiz bolaga nisbatan u menejer bo'lishni xohlamadi. U xohlamadi. She didn't want bo'lishni to be manager. A manager. U manager bo'lishni xohlamadi. She didn't want to be a manager. Sen buni bilmading. Sen bilmading. You didn't know buni it. Sen buni bilmading. You didn't know it. Men o'g'il bolaga nisbatan uni tushunmadim. Men tushunmadim. I didn't understand uni him. Men uni tushunmadim. I didn't understand him. Men o'z ishimni o'zgartirishni xohlamadim. Men xohlamadim. I didn't want o'zgartirishni to change o'z ishimni my job.
Men o'z ishimni o'zgartirishni xohlamadim. I didn't want to change my job. So'zdan qaytaramiz. They didn't live happily. I didn't want to use rude words. I didn't like this idea. It didn't seem so interesting. I didn't see her last week. It didn't happen. She didn't want to be a manager. You didn't know it. I didn't understand him. I didn't want to change my job. Davom etamiz. Tarjima qilamiz. Men bu xatolarni qilmadim. Men qilmadim. I didn't make bu xatolarni. These mistakes. Men bu xatolarni qilmadim. I didn't make these mistakes. Men bu xatoni ko'rmadim. Men ko'rmadim. I didn't see bu xatoni. This mistake. Men bu xatoni ko'rmadim. I didn't see this mistake. Menga bu dastur yoqmadi. Menga yoqmadi. I didn't like bu dastur. This program. Menga bu dastur yoqmadi. I didn't like this program. Menga bu kino yoqmadi. Menga yoqmadi. I didn't like bu kino. This movie. Menga bu kino yoqmadi. I didn't like this movie. Qiz bolaga nisbatan u tennis o'ynashni xohlamadi. U xohlamadi. She didn't want o'ynashni to play tennis. Tennis. U tennis o'ynashni xohlamadi. She didn't want to play tennis. Biz bu haqida gaplashmadik. Biz gaplashmadik. We didn't talk bu haqida. About it. Biz bu haqida gaplashmadik. We didn't talk about it. Men buni qilmadim. Men qilmadim. I didn't do buni it. Men buni qilmadim. I didn't do it. Men yolg'iz yashashni xohlamadim. Men xohlamadim. I didn't want yashashni to live yolg'iz alone. Men yolg'iz yashashni xohlamadim. I didn't want to live alone. Ular baxtsiz yashadilar. Ular yashadilar. They lived baxtsiz. Unhappily. Ular baxtsiz yashadilar. They lived unhappily. Men u joyda o'qishni xohlamadim. Men xohlamadim. I didn't want o'qishni to study u joyda. In that place. Men u joyda o'qishni xohlamadim.
I didn't want to study in that place. Sözlerini qaytaramız. I didn't make these mistakes. I didn't see this mistake. I didn't like this program. I didn't like this movie. She didn't want to play tennis. We didn't talk about it. I didn't do it. I didn't want to live alone. They lived unhappily. I didn't want to study in that place. Devam etmemiz. Tarjima qilamiz. Menga ularning taklifi yoqmadi. Menga yoqmadi. I didn't like ularning taklifi. Their offer. Menga ularning taklifi yoqmadi. I didn't like their offer. Qiz bolaga nisbatan u maktabga bormadi. U bormadi. She didn't go maktabga. To school. U maktabga bormadi. She didn't go to school. Men o'g'il bolaga nisbatan unga bu narsani aytishni xohlamadim. Men xohlamadim. I didn't want aytishni to tell unga him bu narsani this thing. Men unga bu narsani aytishni xohlamadim. I didn't want to tell him this thing. U unga turmushga chiqishni xohlamadi. U xohlamadi. She didn't want turmushga chiqishni unga. To marry him. U unga turmushga chiqishni xohlamadi. She didn't want to marry him. O'g'il bolaga nisbatan u qiz bolaga nisbatan uni sevmadi. U sevmadi. He didn't love uni her. U uni sevmadi. He didn't love her. Qiz bolaga nisbatan u pulsiz yashashni xohlamadi. U xohlamadi. She didn't want yashashni to live pulsiz. Siz without pul money. U pulsiz yashashni xohlamadi. She didn't want to live without money. O'g'il bolaga nisbatan u qo'pol bo'lishni xohlamadi. U xohlamadi. He didn't want bo'lishni to be qo'pol rude. U qo'pol bo'lishni xohlamadi. He didn't want to be rude. Men o'z vaqtimni bunga sarflashni xohlamadim. Men xohlamadim. I didn't want sarflashni to spend o'z vaqtimni my time bunga on it. Men o'z vaqtimni bunga sarflashni xohlamadim. I didn't want to spend my time on it. O'g'il bolaga nisbatan u kecha ishga bormadi. U bormadi. He didn't go ishga. To work kecha yesterday. U kecha ishga bormadi. He didn't go to work yesterday.
Men qiz bolaga nisbatan unga qo'ng'iroq qilishni xohlamadim. Men xohlamadim. I didn't want qo'ng'iroq qilishni to call unga her. Men unga qo'ng'iroq qilishni xohlamadim. I didn't want to call her. So'zlarni qaytaramiz. I didn't like their offer. She didn't go to school. I didn't want to tell him this thing. She didn't want to marry him. He didn't love her. She didn't want to live without money. He didn't want to be rude. I didn't want to spend my time on it. He didn't go to work yesterday. I didn't want to call her. Aziz do'stlar, navbatdagi 124-chi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Barchangizga rahmat. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr.